qanday qilib bu neft narxi tushib ketyapti, qachonki neft bozoridagi juda katta o'yinchi bo'lmuş Rossiyaga ko'p sanksiyalar e'lon qilingan. Ya'ni uning nefti deylik avvalgidek xotirjam bozorlarga chiqmayapti. 1001 chig'iriqdan keyin o'tib chiqyapti. Qanday qilib mana shunday vaziyatda neft narxi tushishi mumkin? Bu bir. Ikkinchisi, Ukraina tinmasdan Rossiyadagi neft zavodlarini uryotibdi. Neftni qayta ishlaydigan zavodlar. Neftni qayta ishlaydigan zavodlar, ha. Mana shularni tinmasdan uryotibdi MPZ'larni. Bu ikkinchi masala. Shularni agar hisobga oladigan bo'lsak, aksincha neft narxi ko'tarilish kerak emasmi shuratga? Ha, endi yaxshi savol. Demak, mana shu Rossiya masalasida, Rossiya neft haqida gapiradigan bo'lsak, shu sanksiyalar tufayli Rossiya bugun 22-yildagi ko'rsatkichlaridan bugungi ko'rsatkichlari faqat shu haligi sirovoy neft edi, xom neft, ha, xom ashyo nefti. Demak, o'sha paytlar bilan taqqoslaydigan bo'lsak, 40% yo'qotishga bugungi kunda farqi bo'lyapti. 40% yo'qotish farqi bo'lyapti. Neft mahsulotlari bo'yicha mana, demak, ukrainlarning bergan ma'lumotlari neft mahsulotlari bo'yicha yo'qotish 20%dan ko'p, 20%dan. Biz bu haqda yana bir o'tgan nimada ko'rsatuvda aytgandikki, Amerika Qo'shma Shtatlari shaxsan prezidentining o'zining iltimosi bilan 3 oy mobaynida ukrainlar neft sanoatiga zarba berishni to'xtatib qo'ygan. Va mana endi boshladi yana. Agarda shu 3 oy birligi nima deydi, to'xtalish bo'lmaganda neft mahsulotlari bo'yicha ahvol bundan ham yomon bo'lish kerak edi. Lekin shu mana shu 3 oylik nima to'xtaltirish tufayli hozir mana 20%dan sal oshyapti ekan. Endi bugungi kunda jahon bozorida neft narxining tushishini yoki ko'tarilishini belgilaydigan eng muhim faktor bu Rossiya nefti emas, Berxo'ja. Bu mana shu eng ko'p neft iste'mol qilayotgan Xitoy ekonomikasi. Dunyoda Xitoy garchi u iqtisodiy ko'rsatkichlari bo'yicha ikkinchi ekonomika bo'lishiga qaramasdan, lekin neft iste'moli bo'yicha u AQShdan ancha ilgarilab ketdi. Neft iste'moli bo'yicha. Neft mahsulotlari iste'moli va shu haligi xomashyo neftini nima qilish bo'yicha, sotib olish bo'yicha. Xitoy iqtisodida esa juda jiddiy muammolar bor. Shuratga. Neft narxini chetga olib turamiz endi. Buni davom ettiramiz. Xitoy iqtisodiyoti haqida siz avvalgi ko'rsatuvlarda ham aytib ketganingiz, ya'ni jiddiy inqiroz belgilari bor degan masalada. Ha, mana. Mana shu haqda endi biroz to'liqroq to'xtaylik, ya'ni chunki biz ko'ryapmizki, qayerga borsang, bugun Xitoy investitsiya tikish taklifini bildiryapti. Xitoylar boryapti, portlarni sotib olyapti. U bu, lekin sizni aytishingiz bo'yicha Xitoyda iqtisodiy Xitoy iqtisodiyotida muammolar bor deyapsiz. Albatta, va bu muammolar buyur paydo bo'lgani yo'q. Uni biz o'tgan yili haligi yozda ham muhokama qilganmiz va shu muhokamalarimizda demak, yozda aytgandikki, Xitoy iqtisodi 23 yil yakunini demak 6%lik o'sish bilan yakunlay olmaydi. Garchi ularni dasturi bo'yicha, o'zlari qabul qilgan dasturlar bo'yicha 7%ga o'samiz degan bo'lsa-da, biz aytganimizdek 23-yilni Xitoy 5.2% o'sish bilan yakunladi. Yozning o'rtasida keyingi 6 oylikda o'sish bo'lmaydi deb men bir prognoz bergan edim. Shu prognoz mana to'liq o'zini nimasini isbotini topdi. Bu yilgi yaimning o'sishi o'tgan yilga qaraganda ham ahvoli ancha yomon. 6 oylik yakunlar bo'yicha Xitoy iqtisodi 4.7% o'sishni ko'rsatdi. Endi bu yog'i mana yil yakuniga ko'ra shu 4.7% ni ushlab qololmaydi degan fikrlar bor ekspertlardan. Katta ehtimol bilan u mana o'tgan yil 5.2 bilan yopgan bo'lsa yilni, bu yil 4.2, 4.3 bilan yopishi mumkin. Va hattoki ayrim pessimistik fikrlarga ko'ra 4dan ham tushib ketadi degan fikrlar bor. Nega? Sababi eng katta va bosh sababi yaimning tushishiga, neftnikiga emas, neftga ta'sir qiladigan ikkita trend bor. Bu Xitoyning mana shu haligi yashil energetikaga o'tishi va benzin ichki yonuv dvigatel avtomobillaridan voz kechayotganligi bu bir, va ikkinchidan mana shu iqtisodda neftning uncha kerak bo'lmayotganligi, shu ikkita faktor. Lekin Xitoyning yaimining tushishining sabablaridan biri
Bu biz aytgan mana shu Xitoy iqtisodining 30% dan ko'pini tashkil qiladigan qurilish industriyasining qulaganligi. Mana shu gapni qo'rqmasdan quladi deb aytsak bo'ladi. Mana bu yerda mana haligi neft quladi, bu bunga qo'shilmaymiz, lekin Xitoy nimasida, Xitoy yayimida, Xitoy ekonomikasida mana shu qurilish industriyasining 30% dan katta yayimdagi nimasi nimasi qiymati shuning qulaganligi endi haligi umum bashariy faktga aylandi. Mana biz aytgandiki Evergrande degan kompaniyasi quladi, Country Garden degan o'sha katta-katta transmilliy kompaniyalar quladi. Endi mana shu oxirgi 24-yilga shu ikkita katta birinchi va ikkinchi o'rinda olib turgan ikkita katta kompaniyaga yana bir 70 ta kompaniya qo'shildi. Qurilish developerlik kompaniyalari. Yana 70 ta. O'zi mana shu Evergrande bilan Country Garden kompaniyasining o'zi 70 millionta uyini sotolmayotgan edi. Endi shularga yana bular to'g'ri, ja birinchi, ikkinchi o'rin olmasa ham, lekin bular ichida birinchi o'nlikka kirganlari bor. Eng kichkina obroti bor kompaniyalar ham hammasi 3-4 milliard dollarlik aylanmalari bo'lgan. Hammasi shu qurilish industriyasiga bog'liq bo'lgan, qurilishga bog'liq bo'lgan kompaniyalar. Jami mana bugungi kunda ayrim ekspertlarning fikriga ko'ra, endi mana sotilmay qolayotgan kvartiralar 90 millionga yaqinlashyapti. U ertaga 100 millionga ham chiqishi mumkin. Shuncha kvartira sotilmay qolyapti. Endi har xil bir xonali, ikki xonali, uch xonali, besh xonali va hokazo va hokazo. Endi o'z navbatida bizlar mana 5 yildan beri Xitoyda bu o'tgan bir ko'rsatuvimizda ham buni siz zapros berib Google'ga olib chiqqan edingiz. Demak, Xitoy oxirgi 5 yilda 10 millionga yaqin odam yo'qotdi. O'sish yo'q. Shunday. Tug'ilish yo'q, o'sish yo'q, ha? Demak, o'lim bilan tug'ilish o'rtasida tafovut paydo bo'ldi va bu tafovut endi xuddi mana Rossiyaga o'xshab o'lim tomonda. Ha, o'lim tomonga oshib ketyapti. Nimani tug'ilishni stimullashga bo'lgan hukumatning hamma sa'y-harakatlari effekt bermayapti. Ha? Endi savol. Boringki mana shu 90 millionta kvartiraga har qaysida hech bo'lmasa bir 4 tadan odam yashashi mumkinmi? Yashash mumkinmi? Endi qarang, shuni deb hisoblaydigan bo'lsak, jami 360 million kishi kerak shu kvartiralarga ko'chib kirib yashash uchun. Xitoy qayerdan oladi 360 millionni? Savol. O'zi oxirgi 5 yilda 10 millionga kamaygan bo'lsa va bu tafovut bu ham endi trendga aylanyapti. Ya'ni trend degani yaqin o'rtada bu burilib yana o'sishga qarab ketmaydi. Bu qancha davom etadi? Noma'lum yoki umuman endi bu jarayon to'xtamasdan shu mana bu Rossiyadagi o'xshagan ahvolga olib kelishi mumkin. Mana shuncha kvartirada potensial masalan 400 millionga yaqin odam yashashi kerak. Lekin bu 400 million odam yo'q. Kvartiralar bor. Kvartiralar. Endi o'tgan nimalar ko'rsatuvlarda ham aytganman G'ayrat Xo'ja. Bir 30 ga yaqin aholisi 2 million 3 millionga mo'ljallangan shaharlarda bor yo'g'i 150 ming kishi yashayapti. Ana qurib qo'yilgan uylar 10 yillardan beri hech kim ko'chib kirmaydi. 10 yillardan beri va u mog'or bosib, zax bosib, qaytadan kapital ta'mirlash darajasiga kelib qolyapti bu uylar. Va bu uylar butun haligi 20 ta 30 talab millionlik shaharlardan iborat. Yani odam yo'q. Butun boshli kvartallarda hech kim yo'q. Butun boshli kvartal emas, butun boshli million million shaharlarda hech kim yo'q. Dahshat. Million million shaharlarda.